Men to'xtash taqiqlangan belgiman. Serqatnov yo'lning tor qismida uzluksiz harakatni ta'minlayman. Yo'nalishli transportdan boshqa barcha transport vositalariga to'xtash taqiqlanadi. Hozir mashina shu tor joyda to'xtamoqchi. Men buni taqiqlayman. Yo'l oqimi uzilmasin. Yo'nalishli transportga ta'sir qilmayman, lekin qolganlar bu yerda to'xtamaydi. Men to'xtab turish taqiqlangan belgiman. Bu joyda barcha transport 10 daqiqadan ortiq turmaydi. Taksometrli taksi, nogiron haydovchi transporti bundan mustasno. Agar sen yuk ortayotgan yoki tushirayotgan bo'lsan, senga 10 daqiqadan ortiq turish mumkin. Boshqa holatda vaqt oshsa, turish mumkin emas. Men tog' kunlarda to'xtab turish taqiqlangan belgiman. Tog' kunda bu yo'l chetida 10 daqiqadan ortiq turish taqiqlanadi. Istisnolar menda ham bir xil yuqoridagilar bilan. Men juft kunlarda to'xtab turish taqiqlangan belgiman. Juft kunda bu joyda 10 daqiqadan ortiq turish taqiqlanadi. Istisnolar menda ham bir xil. Bizni ko'chalarni supurish, tozalash ishlarini ketma-ketlikda amalga oshirishni osonlashtirish uchun joylashtirishadi. Video ostidagi izohni o'qishni unutmang. Obuna va like bosish esdan chiqmasin.